11-iyul kuni Las Vegasda bo'lib o'tadigan UFC 329 turnirining asosiy jangi Conor McGregor va Max Holloway o'rtasidagi jang bo'ladi. Amerikalik va irlandiyalik o'rtasidagi revansh jangi UFC tomonidan rasman e'lon qilindi. 2013-yilda Conor va Max ilk bor oktagonda to'qnash kelgan va o'sha jangda Conor hakamlar qarori bilan g'alaba qozongan edi. Keyinchalik McGregor UFC tarixidagi ilk 2 vazn chempioniga aylandi. Holloway yarim yengil vazn afsonasi va BMF kamari sohibiga aylandi. Conor esa Poryega qarshi oyog'i singandan beri 5 yildan buyon jang qilmadi. Mana endi UFC yana shou bilan qaytdi. Conor va unga bo'lgan ishonch UFC uchun qanchalik qadrli ekanini ko'ryapmiz. 5 yil davomida jang qilmagan bo'lsa ham, uni yana gigant turnirning asosiy jangi qilib qo'yishmoqda. Chunki UFC juda yaxshi biladi. Conor oktagonga qaytsa, bu oddiy jang emas, bu milliardlab ko'z qaraydigan voqea. Na kamar, na reyting, na seriya. Baribir Conor hali ham har qanday chempionlik jangidan ko'proq pul, ko'proq shov-shuv va ko'proq tomoshabin olib keladi. Conor shunchalik katta nomki, UFC uchun hozir uning g'alabasi ham, formasi ham ikkinchi darajada. Hatto dubinga bilan chiqaman desa ham ular rozi bo'ladigandek. Faqat Conor oktagonga qaytsa bo'ldi. UFC'ning sobiq og'ir vazn chempioni Francis Ngannou deyarli 2 yillik tanaffusdan so'ng oktagonga qaytdi va Los Anjelesdagi Most Promotion kechasida Philip Lindsni muddatdan oldin mag'lub etdi. Braziliyalik jangchi Ngannoudan 16 kg yengilroq bo'lishiga qaramay, jang boshida juda ehtiyotkor va aqlli harakat qildi. U qariyb 4,5 daqiqa davomida yirtqichning kuchli hujumlariga bardosh berdi va jangni nazorat qilishga urindi. Ammo raund oxiriga kelib, Linds ochiq almashuvga kirishga qaror qildi va aynan shu xato unga qimmatga tushdi. Ngannou chap qo'li bilan dahshatli zarba yo'lladi va braziliyalikni og'ir nokautga uchratdi. Mike Perry Nate Diazni Jake Paul turnirida to'xtatdi. Jangning ilk raundlaridayoq Mike Perry Diazning tanasiga ketma-ket og'ir zarbalar yo'llab, jangni muddatdan oldin tugatishga juda yaqin kelayotgandek ko'rindi. Ammo Diaz taslim bo'lmadi, u bosimni qaytarib, ochiq almashuvga kirishdi va haqiqiy urush boshlanib ketdi. Ikkinchi raundga kelib, ikkala jangchining yuzi ham qonga belandi. Shunga qaramay Diaz tobora ko'proq zarba qabul qilayotgan edi. Raund oxirida esa Perry kuchli tizza zarbasi bilan uni Kavansga qulatdi. Tanaffus vaqtida Diazning jamoasi jangni davom ettirmaslikka qaror qildi va hakam Mark Perryning texnik nokaut orqali g'alabasini qayd etdi. Shu tariqa Perry 5 yillik tanaffusdan keyin MMA'ga yorqin va dominant qaytish qildi. UFC'ning sobiq chempioni Ronda Rousey 10 yillik tanaffusdan so'ng yana jang maydoniga qaytdi va Los Anjelesdagi Jake Paul turnirida Giga Coronani atigi 17 soniyada mag'lub etdi. Rose jang boshlanishi bilan raqibini yiqitdi, pozitsiyani egalladi va o'zining afsonaviy armbar usulini ishlatdi. Corona esa og'riqqa chiday olmay, darhol taslim bo'ldi. Shu tariqa Ronda Rousey faoliyatdagi eng tezkor va eng dominant g'alabalardan birini qayd etib, katta shov-shuv bilan oktagonga qaytdi. Ronda Rousey 17 soniyada g'alaba qozongan bo'lsa-da, kafolatlangan gonorari $2,5 million tashkil etdi. Francis Ngannou esa $1,5 million ishlab topib, kechaning ikkinchi eng katta gonorariga ega jangchi bo'ldi. Gina Corona esa mag'lubiyatga qaramay $1 million ishlab, kuchli uchlikdan joy oldi. Kaliforniya shtati sport komissiyasi e'lon qilgan ma'lumotlarga ko'ra, ushbu turnirdagi jangchilar uchun minimal gonorar $40,000 tashkil etdi. Video va yangiliklar haqidagi shaxsiy fikrlaringizni kommentariyaga yozib qo'ying. Sizlar bilan Tahlil MMA kanalida keyingi videolarimizda ko'rishguncha barchangizga xayr.